ellik ming dollar evaziga bitta zo'r tayyor kirib yashaydigan hovlimiz sotuvga qo'yilyapti assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz umumiy maydonimiz ikki yuz o'n metr kvadrat kirib kelishimiz bilan chap tomonimizda sanazor xonasi alohida alohida qilib qo'yilgan отдельный теплый pol qilingan va kahol ham bor bu tomonda oshxonamiz bu tomonda bitta katta mehmonxonamiz bor orqa tomonimizda ham anchagina katta hovlimiz mavjud ko'rib turibsizlar bu tomonda anchagina katta hovlimiz bor bu devor ham bu devor ham bu devolr ham shu hovlimizga tegishli bu yerda ikkinchi katelimiz xonalar uchun alohida qo'yilgan va ikkinchi qavatimiz ham bor hozir sizlarga so, like, bu tomonda o'tib ko'rsatamiz bu tomonda kelishimiz bilan tomonda ikkinchi qavatimiz ham mavjud tepalari yopilgan bemalol faqat lesтница хodini taqlashlaringiz kerak tepada ham bemalol ikkita yotoqxona bitta katta zal qilish uchun sharoitlarga ega to'liq hovlimizni tagida podvallari bor ko'rib turibsizlar monolet to'kilgan bu komplektimizda ham podval bor bu yerda ham podvallari mavjud bu tomonda ikkita katta xonamiz xohlasalariz agar o'rtadan bo'lib bu tomonda reza qo'yib ikkita xona qilib olishlaringiz ham mumkin bu tomonda esa anchagina katta oshxona qismi bu tomonda yuvinish xonasi hoppol to'liq qilingan katellar turibdi ichkarida esa yuvinish xonalari ham mavjud